Короче, bu vlog 567. Tatam telefon qildi deyapti-da hozir. Nima bo'ldi deyapti, so'rayapti, hammasi bo'lganini aytyapman. Ha, yaxshi deyapti. Keyin jarimaga ham yozdingmi deyapti. Jarimaga yozmadim deyapti. Chunki o'zidan o'tgan safar so'ragandim. Nima qilay, bu jarimaga ham aytaman desam, aytib o'tirma, bunaqa o'tirasanmi dedi. Endi tipичный o'zbeklar shunaqa-ku o'zi. Endi o'zbeklar emas, tipичный o'zbeklar biz shunaqamizki, boray shu bilan tortishib o'tirasanmi, qo'y deymizki. Dedim, "Men shunaqa degandi. Endi bugun telefon qilyapti-da, ha, qachon bo'lar ekan?" dedi. "Ha, shu 3-4 kundan keyin aytarkan javobini desam, jarima o'tib ketay dedim. Jarimaga yozmadim dedim, men anavi xodimga yozsam dedim. Keyin, shu yozmasang ham bo'laydi-yo o'zi" deyapti. Yo, men hayronman-da. Dadam indamasa, men indamasam, qo'shnilarim indamasa, meni bolam indamasa, meni oilamdagilar indamasa, sizni oilangizdagilar siz indamasangiz, bu battar bo'lib ketaver ekan. Birat meni to'xtatib telefonimni tortib oldi, itday to'xtatadi, birortasini uradi, undan keyin birortasini mashinasidan tushirib do'pposlaydi, undan keyin birortasini o'ldiradi. O'ldirsa ham hech narsa demaydi bizangilar. Tortishib o'tirasanmi shu bilan deydi. Shunaqa loqayd bo'lib o'tiraversak, ya'ni shunaqa odamlar keyin ko'payaveradi. Ana birat yana bittasi aytadi, "Davay" deydi, "Sen ham qil" deydi, "Hech narsa qilmaydi baribir" deydi. "U o'zbekmiz-ku" deydi. "Bo'ladida deb qo'yamiz" deydi. "Davay" deydi. U ham keyin shunday qiladi. Borsa yana 4 tasi o'rgatsin, ana 4 tasi yana 10 tasi o'rgatsin. Shunday qilib ko'payib ketaveradi ular. Ya'ni loqayd bo'lmasligimiz kerak. Bu yana mening fikrim. Baribir sizlarga foydasi yo'q. Sizlarga, menga, bizga foydasi yo'q, do'stlar. Bittagina birinchi marta men bunaqa ish qilyapman. Undan oldin ham xuddi shunday telefonimni tortib olishgandi. Undan oldin shunaqa qo'polmoma qilgandi. Indamagandim. Yurgandir yana 10 tasi shunaqa qilib, yana bir marta to'xtatib, yo'q narsalarga fantastika qiluvdi. Chiziqni bosing dedi, chiziq yo'q dedim. Rostdan chiziq yo'q u yerda. Misol uchun aytayapman-da endi. Keyin farang neto dedi, fara mashina ishlab chiqarish to'xtatilgan deyapman, bo'lmayapti. Keyin pasport olib beribman, pasport bilan bo'lmaydi deyapti. Pasport bilan mumkin-ku deyapman. Keyin qarab turdi-da, ketaver, ketasiz deb qo'yib yuboraveribdi. Endi hammasiga mana shunday indamay ketaversak, bu g'alati emasmi, qandaydir? Foydasi yo'q bizga, foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Undan ko'ra o'tiraveramiz tinchgina. Tinchmiz, zato tinch. Ana ular yeb yotaversin, biz tinchmiz.